Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 16-aprel, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bu nechi puldan deyapsiz shuni? Yo'q, bundan qolmagan. Bundan qolmagan, qaysidan bor? 6000. 6000 so'm ekan, a shu, a? Mana 6000 so'mdan ekan. Размер. Расцветка lar bor. Расцветка lari ham bor ekan. Necha yoshga tushadi bu? 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yosh? Xo'p, yaxshi. Nomeringiz bormi? Nechi? 88. Telefon nomerlari 88lik 041 041 0085. 0085. 6000 deyapsiz buni. Nimami, donaga ham sotyapsizmi? Pachkaga ham sotishaverar ekan, donaga ham sotaverasiz. Donaga 6000 so'm ekan, pachkaga 5500 so'm ekan. Aniq qilib qo'yaylik-da. Ertaga kelib, men shuni olaman deb keluvdim deb turmasin kimdir. Shunaqa gaplar.